O'zbekiston xalq yozuvchisi va jamoat arbobi O'tkir Hoshimov 1941-yil 5-avgustda Toshkent shahrida oddiy bir oilada dunyoga keldi. Yozuvchining bolaligi urush va urushdan keyingi mashaqqatli davrga to'g'ri keladi. O'sha davrda non tanqis bo'lgani bilan kutubxonalarda kitob ko'p edi deya eslagan edi yozuvchi o'z xotira daftarida. Kitob o'qish barobarida O'tkir Hoshimov pochtada xat tarqatuvchi bo'lib ishlaydi. So'ngra aynan mana shu ish O'tkir Hoshimovni oddiy odamlarning kitobdagi hayotdan butunlay boshqa turmushiga oshno qiladi. Bo'lajak yozuvchi 1964-yilda O'zbekiston Milliy universitetining filologiya fakulteti jurnalistika bo'limini sirtdan tugatadi. 1959-1962 yillari u Qizil O'zbekiston, keyin Toshkent haqiqati, so'ngra esa Toshkent oqshomi gazetalarida adabiy xodim bo'lib ishlaydi. Yozuvchining ilk asari 1962-yilda Po'lat Chavandoz nomida ochirklar to'plami tarzida nashrdan chiqdi. Cho'l havosi nomli birinchi qissasi esa 1963-yilda bosilib chiqqan. Talabchan adib Abdulla Qahhorning e'tiboriga sazovor bo'lgan Urushning so'nggi qurboni, Yanga, Muhabbat, Dehqonning bir kuni, Umr savdosi, Quyosh tarozusi, Oq bulut, oppoq bulut singari o'nlab hikoyalari. Shamol esa veradi, bahor qaytmaydi, qalbingga quloq sol, dunyoning ishlari, 2x2=5 qissalari, nur borki soya bor, ikki eshik orasi, tushda kechgan umrlar kabi romanlar yozgan. Adib asarlarida zamonaviy o'zbek xalqining ma'naviy dunyosi, milliy ruhi, urf-odatlari tasvirlangan. U bir kitobini yozish davomida shunday degan edi: kitobni yozsanki, uni o'qigan kitobxon hamma narsani unutsa, asar qahramonlari hayoti bilan yashasa. O'tkir Hoshimov muvaffaqiyat keltirgan asari Bahor qaytmaydini 1970-yilda yozib tugatadi. Bundan tashqari O'tkir Hoshimovning bir qancha asarlari ekranlashtirilgan. Xazon bo'lgan bahor, Inson sadoqati, Vijdon dorisi, To'ylar muborak, Qatag'on kabi drama, komediya, bir qator kinosenariylar muallifi. Uning Daftar hoshiyasidagi bitiklar kitobi ijtimoiy, ma'naviy hayotda muayyan iz qoldirgan. To'ylar muborak, Sizdan o'gina, bizdan bugina kabi pyesalar muallifi ham bo'lgan. O'tkir Hoshimov, Ernest Hemingway, Simonov, Kuprin va boshqa adiblarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan yozuvchidir. Keyinchalik yozuvchi Ikki eshik orasi, Tushda kechgan umrlar romanlarida zamondosh, asrdosh odamlar taqdirini, 20 asrning eng keskin fojiaviy hodisalari, 2 jahon urushi hamda mustabid tuzumning jinoyatkorona siyosati oqibatlari bilan bog'liq holda tahlil va talqin etishga urindi. O'tkir Hoshimov shunday bir yozuvchi bo'lgan ediki, u barcha kitobxonlarning mehrini qozona olgan. O'tkir Hoshimov umrining so'nggi yillarini O'zbek hukumatining targ'ibot tashviqot kampaniyalaridan xoliroqda o'tkazadi. O'zbek prozasida zamonaviy mavzularni imkon qadar mafkuradan xoli tarzda yorita olgan taniqli yozuvchi O'tkir Hoshimov 2013-yil 24-may kuni 71 yoshida olamdan o'tadi. Marhum yozuvchi 2001-yil buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlangan.